Ilohim, ko'zlarimning nuri, umr yo'ldoshimni senga omonat qilaman. Ularni xafa qiladigan, dilini og'ritadigan nimadir bo'lsa, yordam ber. Yaralariga malham bo'l. Ey yaratgan egam, men yaxshi ko'rgan insonni asra. Uning qadamiga baraka, yuragiga osoyishtalik, rizqiga kenglik, sog'lig'iga shifo, umriga fayz ato et. Dardlarini yengillatish faqat sening qo'lingda. Baxtli his qilganlarida baxtlarini yanada orttir. Zero ular baxtli bo'lsalar, men ham baxtli bo'laman. Meni unga, uni menga har doim suyukli qil. Meni ularga chiroyli muomala qiladigan, ularni rozi qiladigan rafiqa qil. Bizni ajrashishimizni istagan, bizga hasad qilgan kimsalarni bizdan uzoq qil. Ya Jabbar, umrim yo'ldoshini senga ibodat qiluvchi va ne'matlaringga shukr qiluvchi bandalaringdan qil, ya Robbim. Yuragim uradi faqat sen uchun.